Yo, hammaga salom, obunachilar. Bugun o'sha sizlar bilan Senzik. Bugungi videomizda man sizlarga server ochishni o'rgataman. Kanalga like bosib, подписаться bosib qo'yinglar. Bizning maqsadimiz birga bo'lish. Ну, obunachilar, hali 300 ta ham bo'lolmayapman. Просмотр ham kam. Like bosinglar, bo'lmasa men YouTubedan ketishga majbur bo'laman. Xullas, mana shundoq qilasizlar. Man bu turibdi-ku, man bu. Hozir chizib ko'rsataman. Xullas, mana buni bosasizlar. Bo'ldi, mana shuni bosasizlarda. Keyin mana bu namega, xullas, mana shu namega server deb yozasizlar. Kichkinada server. Mana server xuddi shunaqa bo'lsin. И to'xtanglar, sizlarga boshqatdan ko'rsataman. Ham xullas, nominglarda raqam bo'lishi kerak, to'rtta raqam bo'lmasa bo'lmasligi mumkin. Mana shu, xullas, mana shuni yozamiz. Va bu plyus turibdi-ku, shuni yozasizlarda, keyin mana bu namiga ana shu gap. Server, keyin mana IP address, IP adresga bundoq qilasizlar. Bu yerga play.pvpcraft.ru deb yozasizlar. Keyin add serverda bosasizlar, keyin create world bosasizlar. Keyin bu yerda o'yindan chiqib yuborasizlar. O'yindan chiqib yuborasizlarda, keyin bundoq qilasizlar. Keyin mana bu yoqda server turibdi, hozir 13 kishi o'ynayapti. Shuni ustiga bosasizlarda, ustiga bosganinglardan keyin mana shundoq building done chiqadi. Bundoq bo'lib, mana shunaqa yurilmayaptimi sizlarda? Mana buni ezasizlar. Ezib turib, bu yerga mana bundoq chiziq qo'yasizlar. Mana buni chiziq qo'yasizlar, keyin login deb yozasizlar. Login joy tashlanishi kerak. Mana shunday deb turib, joy tashlab turib 098 098 98, keyin buni, mana buni ezib turib jo'natasizlar. Keyin yana chiziqcha qilib turib, mana bu chiziqchani yana qilib turib, register qilib turib, xullas, yana joy tashlaysizlar. Keyin 098 098 qilib turib, buni ham jo'natasizlar. Keyin back ezib turib chiqib ketasizlar deb. Hamma yoqda o'rgataveraman. Mana shunaqa qilib yuboring. Xo'sh, back turib, mana shundoq o'ynasanglar bo'ladi. Mana sizlarga server yangilanganini ko'rsataman. Mana shunday yangi yil kirib kelyapti. Yangi server PvPlar qo'shildi. 12 talik Bedwars, har xil narsalar. Mana bitta box bor, xohlagan o'yinlar bor. Bu yoqda alohida 2 kishilik, 4 kishilik, 12 kishiliklar bor. Keyin mana bu yerda o'zida bir kerakli narsa olinmayapti. Mondo. Mana magazin. Mana shu yerdan yurib turib, mana bu tarafga yursanglar, bu yerda kishi kishi bo'ladi. Mana bundoq qilib qo'ying. Urushaverasizlarmi? To'xtanglar. Uramiz, uramiz, uramiz. Uraverasizlarmi? Xullas. Menga ham bering, menga ham to'xtanglar, mana aldab olaman. Menga похуй. Mana bundoq, xullas, hammaga xayr, obunachilar, keyingi videolarimiz. Xullas, hammaga xayr, obunachilar, keyingi videolarimizda ko'rishguncha sog' bo'lasizlar, omon bo'lasizlar. Biza birga bo'lishimiz bilan juda zo'r pulli, xullas, qandaydir Minecraftlarda agar 300 ta bo'lsam, 300 ta bo'lsam, qandaydir Minecraftlarda mashina, shaharga bordik. Xullas, ana shunday videolar joylayman. Postimga joylayman, sizlar bemalol ko'rishinglar mumkin. O'sha yerdan videoda tanlaysizlar va shaharga bordik qo'yaman. U shaharda mashinalar bo'ladi, mashina. Xullas, hammaga xayr, obunachilar, keyingi videolarimizda ko'rishguncha sog' bo'lasizlar, omon bo'lasizlar. Hammaga пока.